Assalomu alaykum aziz va muhtaram ijtimoiy tarmoqlar ixlosmandlari. 30 yillik ish tajribamga va ilmiy adabiyotlarga asoslangan holda uy sharoitida qilinadigan ajoyib usulni ko'rsatmoqchiman. Kaftimizni natkalennikni tagiga qo'yamiz, belgilaymiz va katta boldir suyagi bo'ylab ko'rsatkich barmoq qo'yamiz, belgilaymiz. Mana shu tochka, mana shu nuqta. 1 minut davomida soat strelkasi bo'ylab va soat strelkasiga qarama-qarshi massaj qilamiz. Ushbu usul juda samarali effekt beradi. Tochka долголетия yoki bo'lmasa tochka отста болезни deb nomlanadi. Immunitetni oshiradi, barcha organ va sistemalar ish faoliyatini yaxshilaydi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalga podpiska bo'lsangizlar, like bossangizlar, kommentariy yozsangizlar, undan ham yaxshi. Hurmat va ehtirom ila doktor Allamov.